Qizimni xonasidagi hamma narsalarni tarqatib tashlab, bo'm-bo'sh qilib, boshqatdan remont qilayotganimizga ham 2 oydan oshibdi. Voy bu, buncha cho'zildinglar deyishga shoshilmanglar. Sababi biz bu remontni ezib qilyapmiz. Har kun emas, faqat vaqtimiz bo'lganda qilyapmiz. Sekin cho'zilib qilsak ham, uje devori emulsiya bilan ikkinchi qavatini bo'yayapmiz. Bu degani qizimizning xonasini remonti tugashiga ozgincha vaqt qoldi degani. Lekin remont qilishni ham boplayapmiz. Aslida biz bo'yashni patologdan boshlashimiz kerak edi. Lekin nimaga bilmadim, biz devordan boshladik. Devorni bo'yaganimizdan keyin patolog xira bo'lib qolganda bo'yashimiz kerakligini tushunib qoldik. Yelkalariga chiqib olganimga hayron bo'lmanglar. Bilsanglar, uyimizda narvon yo'q edi. Patologga bo'lsa, na mani, na Shohrux akamning bo'ylari yetadi. Shuning uchun ham narvon olgunimizgacha yelkalariga chiqib olib bo'yashimga to'g'ri keldi. Narvon yo'q, lekin remontni xuddi narvonimiz bordek tasavvur qilib davom ettiraverganimizga Xudo peshonamizga narvon bitib qoldi-yu, qizlar. Narvonga chiqib osonlik bilan tepada valik yetmagan joylarni bir chekkadan akkuratni qilib maza qilib bo'yab chiqdim. Xullas, remont ishlari sizga qiziq bo'lsa, menga obuna bo'lib qo'ying. Uyimizni birgalikda remont qilamiz. Agar remont bo'yicha maslahatlaringiz bo'lsa, kommentariyada kutib qolaman. Videoni davomi bo'lsa, asosan ayollar uchun. Men qorin bel biqinlarni ketkizuvchi, ozdiruvchi korsetlar sotaman. Meni 8-9 deyarli 10 yillik klientlarim bu korsetimni sevishadi. Bu korset juda ham ko'p ayollarni qorin bel biqinlari ketishiga, ozishiga yordam bergan. Agar meni yangi kuzatuvchilarim ichida ham bu korsetga qiziquvchilar bo'lsa, albatta ekranda ko'rsatilgan nomerlarga Telegramdan yozinglar. Men sizlarga bu korset haqida to'liq ma'lumot beraman. Aytgancha, bizda dostavka xizmati ham bor va u mutlaqo bepul.